Keling. Aka, qarab bozor. Bu, aka, Allayskiy bozor to'g'risida joylashgan Promak telefon do'koni. Telefon bor. Ha. Akamni zaryadnikiga zaryadga qo'ysam ham bo'ladimi? Endi original bo'lsa, qo'ysangiz bo'ladi. Ha, original akamkali, ingichkadan, ingichka. Ha, yo'q, aka, u ingichka Nokia'niki, bu iPhone. Ha, unda Nokia bering menga bo'lmasa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana Nokia, aka. Bu buzuqmi bu? Mumkin. Mana, aka, Redmi bor. Mana. Bo'ladimi? Aka, buni akam zaryadniki bilan zaryadga qilsam bo'ladimi? Assalomu alaykum, aka. iPhone 16 Pro Max bormi? Bor, aka. 1300 dollar. Bo'ldi. Ha, rahmat. Mana shunaqa klient bo'lsa-yu, maydan tushavermasdan. Aka, iPhone sotib olsam, Steve Jobs bilib xursand bo'ladimi aka? Aka, uyga borib chirog'i yoqasiz-ku. Chirog'i yaratgan Tomas Edison go'rida turib qarsak chaladi.